Echki emarni shunaqangi noyob turi bor. U insonni chaqsa yoki o'ljasini chaqqandan keyin uni zahri nisbatan sekinroq ta'sir qiladi. Sekinroq ta'sir qilgani hisobiga u qanaqa bo'ladi? O'zini o'ljasini ketkazib yuborish kerak emas, u amallab zahrini urdi sizga. Zahrni urgandan keyin sizni atrofingizda xuddiki mehribondek aylanadi. Ketolmaydi. "Yo'q, bo'ldi, man san bilanman", deydi. Lekin oxiri uni maqsadi nima? Sizni o'lja qilish. Bo'ldi, tamom, o'ldiradi, siz uni o'ljasi bo'lasiz. Insonlarda ham shunaqangi xususiyat borki, hozir juda ko'p ommalashgan. Atrofingizda to sizni mehribondek ko'rinadi. Ishlaringiz yaxshi, hamma joyingiz zo'r ketyapti, hamma narsangiz bor. Pul, uy, joy, mashina, har tomonlama biznesingiz zo'r ketyapti. Xuddiki sizga juda sodiq insondek ko'rinadi u. To sizni sinib, to siz yiqilib, o'sha holatdan boshqa bir ayanchli holatga tushmaguningizgacha oldingizdan ketmaydi.